25 deydi akalar. Mana navbatdagisini ham bitta ko'ringlarda. Xo'p, 2024 ga ukam 24 ni o'zi, 24 ga 25 emas biziki. Nolobkas ko'rsatasizmi deydi. Ko'rsataman dedim. Endi akalar mana bozorda xudo xolasa yangi nolobkasini so'raganlarga. Xo'p, bugun 15-noyabr Andijon moshina bozoridamiz. Xudo xolasa ukam bir nolobkalardan ko'raylik degan akalarimiz. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Ya, Umid akam qatoridamiz. Ana, bitta emas, ikkita aka mashina. Bulardan boshqa mashinalar yo'qmi? Spark Cobalt degandek, Labo degandek. Bo'lsa chiqaramiz, xudo xolasa. Xo'p, endi hozir bu yerda yangi nolobkalarni ham imkon darajasida sotaveramiz deyapti. Oho, assalomu alaykum. Xo'p, ashnaqada mana. Xo'p, aka mashinalarni xudo xolasa bitta ko'rsataman. Probega qiziq. Akalar, oynalar polni zavodga kuydirilgan. Tanirovkani o'zi emas bu. Va saloniga kelsak, 559 km yuribdi. Bay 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 bay. Bizga ham nasib qilsin ha. Yangisi endi, yangida akalarcha tez ko'rsatavermayapmanmi? Xo'p, aka narxini necha pul so'rayapsiz? Narxi naqqa 8100 olyapti. 8100 bozorda. Aha. Sizlar qanchaga berasizlar naqqa? Naqqa bo'lsa 81 ga foydali. $8100 berasiz siz. Xo'p. Variantga bo'lsa-chi? Variantga oldinda 3,5-4,000 dollar bo'lsa, 6 oydan 1 yilgacha kelishaveramiz. Oymoy beradimi? Oylik to'lovlari zo'r. $100-$200 qilib beraveramiz. Aka, qarang, siz hozir videoda chiqyapsiz. Qaysi, qayerga to'r berasiz? Namanganda tog'igacha. Namangan tog', Andijon, Namangan, Farg'ona beriladi va oylik to'lov qanchadan dedingiz? Oyiga $100-$200. Eng kamida, akalar, ko'rasizmi? 3,5-4,000 dollar pul bilan berib olib ketasiz, lekin bitta narsa, bu akam yengilroq qilib aytayapti ekan, qolgan 7000 qolganini yilda oxirida yovaveradi, to'g'rimi? Yilda oxirida. Xolasa sotib xolasa bank qilib, balkim xudo xolasa o'zini nima cho'ntagida bo'lib to'lab yuboradi. Yashang, bir yilga ham gaplashaveramiz. Uni qanchaga berishingizni ayta olasizmi? Uni telefonda keling. Telefonda gaplashamiz. Yaxshi. Ikkovi ham chiqadi. Mana akalar, ko'rasizlarmi, 2024 Damaslarni narx pul o'zi 8100 ga beraman deyap, bo'lmasam 12 oyga dur, oyiga $200-$100 berib boraveradi. Xolasa $500 bersin deyapti. Qolganini yilda oxirida belgilaveradi. Mana narsaga savdo bor, kelishilgan holatda. Telefon nomerlar mana 94-437-02-42 raqamiga aloqa chiqing, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan oling. Aka, rahmat, bozoringizni bilsin. Xohlasa telefonda aynib olish yo'q-a? Gap yo'q aka. Xo'p, bo'la, biz darsni davom etamiz. Andijon moshina bozoridan kredit bonlarni so'raganlarga ham ko'rsatamiz. Xo'p, qardonlar, aytaman, antikvarlardan taqdim etaman deb. Navbatdagi Damazni ko'ring. 2022 ga 24, 24 akalar yangi kuzib qo'yilgan, toza deyapti. Ko'rsat, tekshirib olaveradi aka. Dokumentlarni joydami? Joyda. Mashina 67000 yurgan. Xo'sh, undan tashqari avtomobilimiz salonini ham bitta ko'ring. 2022-yil sidinalardagilar chexol, yangi polik, xudo xolasa balonlar ham 12 balon turibdi. Buni o'zi asl menga narx qiziqu, lekin men ko'rsatib qo'ymasam bo'lmaydi. Temir metani bor va shu damazimiz yonidan i ortidan ko'rinishi mana. 24 uka yangi kuzib bosilgan kraskasi top toza deyapti. Mana akalar, ko'ringlarchi. Holatlarini, tomlari ham kujinli bo'lgan. Poliklarning holatlari yangi. Aka, mashinani motor, muz, korobkasi qanaqa? Tekshirib olaveradi deyapsiz aka, xudo xolasa. Xo'p, narxini necha pul so'rayapsiz? 7000 kam. Akalar, 7000 dollar kam bor, 22 ga 24. Xo'p, bugun so'rashmadimi? Yo'q, endi keldim. Ha, so'rashmadi. Barter, bank. Bularni kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomer shumi? Yo'q, emas. Xo'p. 93-li. Bo'ldi aka, shoshilmay aytavering. 93-li 086 086 77 19 raqamiga aloqa chiqing, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Qaysi manomi? Xo'p. 2024 7000 yurgan, $8700
Kami var mı? Yaxshi. Bu tozdami bu? Akele avtomobilda tut dönüş diske balon. Hop. Mana orqalarini bitta ko'rsatib qo'yay. Abshkola akele kilonka qilingan. Undan tashqari stoyka tomlar polni ko'zinli bo'lgan. Pollarda polilariga dor bor. Mana ko'taravering bemalol. Mana bu tayyor propan ekanda. Yaxshi. Endi propan bo'lsa qishga yaxshi. Metan bo'lsa yozga yaxshi. Lekin o'tolsa bil gazdan qiyinchilik bo'lmayapti dedi. Har safar gazdan qiyinchilik bo'lmaydi dedi, lekin probka bo'ladi xolos. Mana akele. Avtomobil 7400 yurgan. Hop, dohonasa. Akimizdan ukam umuman muammo yo'q deyapti. Narxi 8700 kami bor. Kami bor. Xo'p, faqat naqdmi? Bular qaysi yo'l bilan bo'lsa agar? Qaysi yo'l bilan bo'lsa kelib so'ramiz. Aka, naqdga bir beradigan raqam ayta olasizmi? Yo sirmi? O'z telefon qilsan gaplashamiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 93 li 086 77 19 aka rahmat. Yomas, shunaqa akalar. Biz davom etaveramiz. Yillarni har xillarida. 2011 yil aka kraskasi toza ikkita joyda ketnosi bor deyapti. Navbatdagi damazimiz ukam. Endi bir arzonroqdan ko'raylik deganlarga albatta buni jo'natib jo'natib qo'yasizlar. Mana oldidan, yonidan buni ko'rinishi. Hop, undan tashqari 4 tonnish diska balon mana holatlari 23 naklinka qilingan i salonni ham ko'ring. Mana. Hammas 551 ming probek avarikalarimiz mana yerda. Undan tashqari sidinalarida chexol, stoyka avshibga bo'lgan, poliga i mana paroylari. Aka petnos qayerda? Petnosi nar tomonda mana kirib. Temir metan bor ekan. Nargi tomonini relis tipasini chizig'ini mana edi-da. Boshqa joyida yo'qmi? Yo'q. Motor, mos korobkasi qanaqa? Motor, mos korobkalari zo'r. Motor, mos korobkalari zo'r. Xo'p, narxini nechib so'rayapsiz aka? 5000 deya. 5000 dollar kam bor, 2011. Xo'p, faqat naqd pulmi? Faqat naqd pul. So'rashmadim aka, sir bo'lmasa. Yo'q, endi kirdigi bozorga. Xo'p, dokumentga generalni chiqadi? Hamma yo'q bo'lar edi, xohlagan dokument. Telefon nomeringiz? 91 li 611 46 10 46 10. Aka bozoringizni bersin. Mana akalar 2011 so'raganlarga albatta jo'natib bitta like bosib qo'yasizlar. Bizdan davom etaveramiz. Xo'p, endi Minarmanlardanmi? Dehqondan yashang ekan. Mana. Xo'p, qardonlar, navbatdagi damazimiz ukam. Faqat oq mashina ko'rsatavermang deganlarga mazushni rangda Minarmanlardan 2010 yil ushbu damazimiz kraskasi u yer bu yerida bor. Xo'p. Avtomobilda xo'p, orqa tomonini baloni charim xo'p o'rta holatda, oldiniki joy yangi emas ekan mana. Razvolib bo'lgan ekan-da aka. Xo'p. Mana. Salonlarini ham bitta ko'ringlar endi buni. Minarmanlar mashinasi. Xo'p. Va 343 ming probek. Mana akala temir metani. Mana akala eshiklari shumka bo'lgan. Krilosini urdim hozir, krilo ham shumkaga o'xshadi. Balonlar eskiroq bo'lsa ham yangi deb so'radi odamlar. Tushunmadim nimaga ekan. O'zim ko'rsatib turibman, mana bu tomonda kraskasi bor. Bu tomonlar akala pechatida turibdi. Aka mashinani motor, mos, korobkasi qanaqa? Hamma yo'q joyda. Motor mos korobka hamma yo'q joyda. Narxini nech pul dedingiz? 4300 deb beramiz aka. Kelishib. Xo'p, 4300 dollar kam bor. 2010 yil. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd pul. Naqdga sotmaganingiz bo'lganmi? 38 ga bermoqchi ichib yursa beraman. Bermodingizmi? 38 ga. Xo'p, telefon nomeringiz? 95 li 623 90 31. Raqamlarga aloqa chiqasizlarga gap yo'q. Labo ham bor. Qayerda u? Uydami? 2024 akamiz labo bor ekan. Yumma yurmaganmi? Labo 9000. 9000 yurgan. Rangi oq. 10. Ha, oq. Qancha deyapsizmi? Ruxsati bor. 18 ham o'tib beramiz. 2024 TNT-ga do ruxsati bor. 8000 dollar o'tib beriladi. Rangi 8500 dollar o'tib beriladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 95 623 90 31. Rahmat. Aka, bozoringizni bersin. Gap so'z yo'q. Xo'p. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqib gaplashib ko'ringlar, balkim yengiroq qilib kelishtirib beradi. Aka, savdo bo'layaptimi? Internetga qo'shamizmi? Bo'ldi. Yili necha aka buni?
Assalomu alaykum. 2007-yil. 5 tali korobkami, 4 talimi? 4 tali korobka. Yashang ekan, borin ekansiz. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30% mana qarab ko'chadi-yu, ular. Ha. Akalar, oldi orqasi butun, lekin tulab, ko'chgan joylarida akalar asosan kraskasi bor. Borning 30% hisoblang deyapti. Xo'p, tik ko'rsatib, teshirtirib olaverasiz ekan. Avtomobilda Jiguli chashka. Xo'p, 4 tonnish diska balon. Va mana salonlarni ham bitta ko'ringlar buni. Assalomu alaykum, xormilar. Charchamayapsizlarmi? 341 ming probek, torpedamiz sostenasi, rullari, sidinasini, chexolini holati, poliga mana. Tamammas. Mana kelar tomonda temir meta. Aka benzinga yurmasa? Yuradi. Serioz. Benzinga ham yurar ekan. Motorlar qilingan, korobka zo'r, mussi ovozi qanaqa? Pashti yo'q desiz ham bo'ladi. Lekin bor. Bor. Pashti yo'q. 60 dan 70 gacha bor, u ham yo'q endi. 60 ga ham chiqmaydi. 60 gacha ham chiqmaydi. O'zunda baland chiqmaydi o'zingizlar. Xo'p, buni narxini nechta bir so'rayapsiz aka? 3800 kelishdi beraman. 2007 3800 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Biror oyga bo'lsa mayli, qo'yib beramiz. Qo'yib beramiz. Bugun sotmaganingiz bo'lgandir, sir bo'lmasa. Tanga 33 ga bermadik. 33 ga bermayapsiz. Bering aka shu bermayotganingizga. To'g'ri kelmay. Xo'p, telefon nomer 93 93li 415 2777. Aka bozoringiz bersin. Motorlar qilingan ekan, korobkalar zo'r, benzinga yuradi deyapti. 2007-yil ekan. Xo'p. Nechinchi yil ekan, aka? 12. 12. Kimin 12 narxi? Eshitdingizmi? 48. 48 ham bordi. Aka buni internetga qo'shaveramizmi? Nechinchi yil bu? 2012 akalar, navbatdagi damazimiz. Kraskasichi? Kraska 10% deng. Kraskalarni 10% desa bo'laveradi. Ha, 15% desachi? 15. Yo'q, 15. 15 chiqmadim bo'ldi gapi. Akalar, xo'p, oldida gerblilar bo'y, 4 ta unish diska balon. Xo'p, va avtomobilni salonini ko'ring. 10% atrofida kraskasini deyoring deyapti. 15% gunamadi. Xo'p, endi hali unadigani ham chiqib qoladi-da bu sinov bitta. Mana stokalar afshibga bo'lgan. Tarbiyadamiz sostenasi 592 ming probek. Mana akalar peshanasi-yu. Hamma o'rab turganiga men ham qiziqdim-da. Nima bu qanaqa mashina ekan deb. Avtomobilda 4 ta unish diska balon. Balonlari yaxshi, o'rta holatda, temir metan bor. Xo'p, va ushbu damazimiz yonidan va ortidan ko'rinishi. Xolagan hujjatning imkoniyati bor dokumentga. Mana akalar, qarag'i original germetikalari ham o'ziniki turibdi. Xo'p, bu tomonini ham ko'rishingiz mumkin, bu tomoni ham tiniq. Polini ko'ring. Pollari ham cho'tki. Mana akalar, egasi tiqib qo'ygan taxtalari bilan. Xo'p, va avtomobilni salonini ortidan ko'rinishi. 2012-yil. Aka, uzrami? Ko'rmay qopman men. Mana. Qarqadan kelib urib ham qo'ymagan ekanda. Xo'p, podnoshkalari bor. Aka, buni motor mos korobkasi qanaqa? Motor mos korobka zo'r. Ozgina 60 dan keyin, ozgina. Mosda 60 dan keyin ozgina ovoz bor. Narxi nech pul? Pulda emas lekin. Xo'p, narxi 4800 dan o'tib. 4800 dollar kam bor. Faqat narxmi? Kelisha olamiz. So'ra shekilda bo'lgandi. Ha, endi sekin. Xo'p, telefon nomeringiz? 12. 10% bor. 90 li. Xo'p. 148 0737. Raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Endi akalar so'rashyapti, chunki xaridorlar bor, qancha bermagan aytmadi, lekin 4800 dollar kam bor ekan 2012. Yaxshi, biz darsni davom etamiz. Mana akalar, Andijon mashina bozori. Bugun haftaning juma kuni, yakshanba kuni bundan ham odam ko'p bo'ladi. Bundan ham ko'p mashina chiqyapti yakshanba kunlari, ayniqsa bemalol kelaverasizlar. Mashina ko'p bo'lgan sari narxi arzonroq sotilib qoladi ana o'shanda. Yaxshi. Egasi ko'rinmadi bu mashinada. Kimdir bittasi akamiz yozdi kommentariyada. Sen sotuvchi tomon emas, oluvchi tomon bo'lgin deb. Akalar, men hech kim tomon emasman. Men o'zim mashina bozorida mashinalarni ko'rsataman. Men yoqqan mashinani ko'proq o'zi aslida, lekin egalari ko'p aytayotganlardan olaman-ku. Mashina yaxshi bo'lsa, zo'r sumka qilaman. Mashina yaxshi bo'lmasa, sus sumka qilaman. Ha, yo'q. Nechinchi yil qanchaga bo'ldi? 12. 12 bo'ldi. Qanchaga? 5 yil.
Rahmat. Yaxshi kunlarga mening. Taydan so'mlar 5.5 ga. 2012 ga 13 214 ming yurgan. Xo'p, 5500 dollarga sotilibdi. Mana shu kapalak o'ng tomonda, keyin mordaga o'tgan bir qarich chiqnaskasi bor ekan, qolgan joyi tog'zi ekan. Mos korobka ham yo'q, cho'tkidida. Aka, xo'p, endi men mana shu yerga 2015 dan ko'rsatmoqchi edim o'zi aslida. Mana ko'ringlarchi holatlarini. Aka, kraskasi qanday buni? 15-20% bor. 15-20% atrofida kraskasi bor. 2015-yil ushbu damasimiz. Mana holati. 4-3 diska balon. Agar qor yog'ormasa, dog'olsa qishdan chiqadi. Xo'p, va apshkalar akalar, punni yangi qilinibdi tomlari. Sidinaga chexolan pashti yangi ekan, pashti. Bitta qo'yilgan, yurganga o'xshaydi bir 5000 probeydagadir desam. Yana bilmayman. Xo'p, torpedasiga kelsak, probeyga kelsak, 336 ming probey, polilarning holatlari ham ideal holat turibdi. Eski naklinka. Xo'p, shundan tashqari temir metan ham bor va ushbu damazimizni ortidan ko'rinishi. 2015-yil oshib ketsa 15% kraskasi bilan. Pollarni ko'rsating, pollar. Aka, shu bekiga kelganda mana motoman kirilodi ichcha bor ekan rixtobga. Xo'p, stoflar akalar, Toshkent stof. Bismillah. Kalitlarni oldik mana. Bunisini solamiz bo'lmasam. Hasan Husanga o'xshar ekan-da. Kecha torta olamanmi kinaga? Haqqini o'zingiz ko'ringchi. Hech kim yo'q deb aytgan. Ochiladi nashdi. O'chasatdi. Ha. Bo'ladi, ochiladi. Bo'ldi. Baholas. Ochilmagan ham bo'lar aka. Ustaga boradi. Ustad ish kerakdi o'zi bular qo'qalar shunda. Yashang. Xo'p, polida aytdim yangiligini. Endi polida pollarni ham bitta ko'ringlar mana. 2015-yil. Mana akalar, salonni ortidan ko'rinishi. Xo'p, mana mana shu tomon kirilodi bor ekan kraska. Tomoni chutki. Xo'p. Mos korobka zo'r. Motorichi. Motorda ham rasxoti yo'q. Mana akalar, turistlarni sastena. Minib ko'rib tekshirtirib olaveradi aka. Narxini nech bildiyapsiz buni? 5800 dollar kam bor, 2015. Hozir ko'rinlaring mana. Undan ham necha kraskasi bordi? 12. 5.5 mingga sotilibdi. Xo'p, endi bu bozor, birov bir bola deyalmaydi. Sotmaganingiz bo'lmadimi? Sir bo'lmasa. 5000 beryapti, bermayapsiz. Xo'p, telefon nomer 91lik. 167. 11. 71. Rahmat aka, bozoringizni bersin. 11 71 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan o'zlarining gaplashuvrasida qaysi bor? Qani? Xo'p, yuring mana. 2009 bor ekan. Rangi qanaqa? Qaymoq. Qaymoq. Kraskasichi. Bo'ldi. Akalar, 2009. Aka, 20% hisoblaydi. 25% bo'lmaydimi? 20% mana. Gap yo'q. O'zi aytayapman, bu bitta sinov yana, yangicha gapdan. Xo'p, agar 25% ham zash ha desa, u 30% desangiz ham ha deb yuborish mumkin-da. Akalar, mana yerga like bosib qo'yaverasizlar. Mana yerda yuraversiz, bir bola xitir gaplar kelaverar ekan-da. Xo'p, avtomobil 2009-yil va avtomobil 4 tali korobka. Yashang. O'z 4 ta bo'lish kerak, lekin richaniki 5 tali ekan. Xo'p, avtomobilda polik, rezinka, polik qiladigan. Avtomobilda 4 ta 12 kishiroq yumshoq balon. Xo'p, temir metan bor. Va mana ortidan ko'rinishi. Aka, benzinga yurmasa kerak ekan? Yo'q. Benzinga yurmaydi. Propani yo'qmi yana qo'shimcha? Yo'q. Faqat metan. Narxini nech bir so'rayapsiz? Motor mos korobkasi qanaqa? Motor mos korobkasi zo'r. Xo'p. Narxi 4300 kami bor. 4300 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Ha. Variantam bo'ladi. Qancha bilan? Oldinda. 3200 ming bilan. 3200 ming bo'lsa, qolganini qilib beramiz. Necha oy? 5 oy, 6 oy. 5-6 oyga. Xo'p, sotmaganingiz bo'lgandir naqd pulga. 37 deb beraman. 3700 ga bermayapsiz. Xo'p, telefon nomer 91lik. 91lik. 388 388 200. Ha, 288 5875. 5875. Aka, bozoringizni bersin, rahmat. Mana aka, ushbu raqamlarga aloqaga chiqing va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Endi imkon darajasida taqdim etdim. Hammalaringga rahmat. Do'stlarga podlisa qilib, like bosmagan bo'lsangiz bosib qo'ying. Aka, sog' bo'ling. Xo'p,